Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, qadrli jurnalist va blogerlar. Ijozatingiz bilan men sizlarga Navoiy kom-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatida bugungi kunda madanlarni qayta ishlash jarayonlariga yangi texnologiyalarni joriy etish bo'yicha olib borilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumot berib o'tsam. O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan buyon tog-kon va metallurgiya sanoati respublika iqtisodiyotida yetakchi o'rinlardan birini egallab kelmoqda. Davlatimiz rahbarining ushbu sohaga qaratayotgan doimiy e'tiborlari o'laroq tog-kon va metallurgiya sanoatini, shu jumladan Navoiy kom-metallurgiya kombinatini rivojlantirishga qaratilgan bir nechta puxta o'ylangan yirik investitsion loyihalar va muhim dasturlar ishlab chiqilib, ularni amalga oshirishda zamonaviy texnika va texnologiyalardan unumli foydalanib kelinmoqda. Va shuning bilan birga bu o'z navbatida korxonamiz qudrati va ishlab chiqarish salohiyatini oshirishga xizmat qilmoqda. Chunki bu raqobat sharoitida, bugungi raqobat sharoitida har bir sohaga zamonaviy texnologiyalarni joriy etmasdan ko'zlangan maqsadga erishib bo'lmaydi. Shu maqsadda Navoiy kom-metallurgiya kombinatida ham amalga oshirilayotgan rivojlantirish dasturlaridan o'rin olgan loyihalarni amalga oshirishda zamonaviy va yangi texnologiyalarni joriy etish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilmoqdaki, bu o'z navbatida kutilgan natijalarni bermoqda. So'nggi yillarda kombinatda dunyoda muqobili bo'lmagan, shuning bilan birga zamonaviy texnologiyalarga asoslangan yangi gidrometallurgiya zavodlari va ishlab chiqarish tarmoqlari barpo etilishi uning imkoniyatlarini yanada kengaytirmoqda. Ruxsatingiz bilan ishlab chiqarishga keyingi 5 yil ichida joriy etilgan ba'zi bir texnologiyalar haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Jumladan 2019-yilda kombinat rahbariyati, mutaxassislari va olimlari sa'y-harakati bilan 3-chi gidrometallurgiya zavodida muhandislik texnik yechimi, texnologik jihozlanishi darajasi bo'yicha dunyoda o'xshashi yo'q sorpsiyalar jarayoni chiqindilarini yuqori samaralarga kuydirish orqali qo'shimcha ravishda oltin ajratib olish texnologiyasi bo'ldi. Jumladan 12 nafar olim mutaxassis va muhandislar murakkab tarkibli rudalardan oltin ajratib olish texnologiyasi bo'yicha yaratgan ixtirosi uchun xalqaro patentni qo'lga kiritdi va 2014-yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Butunjahon Intellektual Mulk Tashkiloti tomonidan eng yaxshi ixtiro uchun oltin medali bilan taqdirlandi. Bu texnologiyani joriy etilishi xomashyodan foydalanish samaradorligini 11% ga oshirgan bo'lsa, tayyor mahsulot ishlab chiqarishni 16% gacha oshirish imkonini yaratdi. Kombinatda so'nggi yillarda innovatsion va kreativ yechimlar asosida texnik jihatdan o'ta murakkab, dunyoda muqobili bo'lmagan ulkan investitsion loyihalardan biri yangi zamonaviy texnologiyalar asoslangan 5-chi gidrometallurgiya zavodining qurilishi bo'ldi. Zavodda joriy etilayotgan texnologiyaning o'ziga xos jihati shundaki, sulfidli madanlarni boyitish natijasida olingan boyitmalarni kislorodli ohakli oksidlash asosida oltin ajralib olish texnologiyasi hisoblanadi. Yana bir loyihalardan biri o'tgan yili foydalanishga topshirilgan 7-chi gidrometallurgiya zavodidir. Bu korxona ham o'zining texnologiyasi bilan ajralib turadi. Uning o'ziga xosligi shundaki, tarkibida oltini kam bo'lgan, oldin qayta ishlangan va texnogen chiqindi hisoblangan madaning eng murakkab jarayonlarini qayta ishlab, mahsulot olish imkonini beradi. Har yili ushbu zavodda 15 million tonnadan ortiq texnogen chiqindi qayta ishlanmoqda. Bunday misollarni yana ko'plab keltirishimiz mumkin. Muhimi, keyingi yillarda ishlab chiqarishga ilm-fan yutuqlarini jadal tatbiq etilishi, sohaga ilg'or texnologiyalar olib kirilishi, ishlab chiqarish sifatini sezilarli darajada oshirmoqda. Bu yo'nalishda kombinatimiz respublikamizdagi va chet davlatlarning yetakchi ilmiy izlanish va loyihalash tashkilotlari va kompaniyalari hamda oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlik qilayotgani alohida e'tiborlidir. Bular orasida O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining bir qancha institutlari, Navoiy davlat konchilik va texnologiyalar universiteti, Toshkent davlat texnika universiteti, Toshkent kimyo texnologiyalari instituti, Rossiyaning Rusredmet, RIFS, Irgritmet, Germaniyaning Engineering Dobirse kompaniyalar shular jumlasidandir. Ushbu yuritilayotgan faoliyatlarning natijasida korxona konlarni o'zlashtirish, madan qazib olishdan tortib, tayyor mahsulot ishlab chiqarishgacha bo'lgan yaxlit bir tizim asosida faoliyat olib borayotgan kom-metallurgiya sohasidagi ulkan klasterga aylandi. Qadrli ommaviy axborot vositalari vakillari,
Bugün zaman talablardan kelib chiqib, marani baland olganmiz. Bu borada aniq rejalarga egamiz. Shu bois, ahil jamoamiz salohiyati, kuch g'ayrati bilan yanada yuksakroq marralarni egallash yo'lida dadil davom etaveramiz. E'tibor uchun rahmat.